Assalomu alaykum. Xpeng G3 elektromobili sotiladi. Full pozitsiya 27500 dollar aytilyapti. 2019 yil ishlab chiqarilgan. Probegi 30 000 km yurgan. Holati ideal holatda turibdi. Rangi oq, saloni bejivi, kojinli. Avtomobil adaptivni kruz kontrol bor. Mashinada avtoparkovka va pilot, ya'ni o'zini o'zi boshqaradigan. Batareya sig'imi 47 kilovat, motor quvvati 147 kilovat, ot kuchi 197 ot kuchi. Yurish masofasi 350 km. Sedanni isiydi va soviydi yoz faslida. Narxi 27,5 ming dollar aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 33'lik kod bilan 321-88-87.